بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى جل بعدد حمد وسنة على رمزه وسنة الله تعالى خاصلة مرحمة بلان بوية تحفيز القرآن كافي دراسنا قراءات من أستاذ لها مصر ديارنا إسكندرية شهر دقاء معهد القراءات أستاذ لها بلان حمد وسنة 9 ta ustozimiz 8 ta qiroatdan ijoza olib kelish nasib qildilar. Albatta bu ustozlarimizning hammalarida o'sha Osim qiroatidan yurtimizda keng tarqalgan Osim qiroati hafs rivoyatidan ijozalari bor edi. Lekin talabalarimizga manfaat yetishi uchun, talabalarimizga bir imkoniyat bo'lishi uchun hamma ustozlarimiz maslahat qilib o'sha 8-ta qiroatni 9-ta ustozimiz o'zaro taqsimlab olib, har bir ustozimiz 2-ta qiroatdan, ya'ni kunimiz o'sha 40 kun davomida cheklanganligi uchun ulguradigan qismimiz shu ekan, har bir ustozlarimiz bittadan qiroatni bo'lishib olib, ma'hadul qiroat ustozlariga o'tkazib kelishga muvaffaq bo'ldik. Buning uchun Alloh taologa beadad hamd sanolarimiz bo'lsin. Bu rejani niyat qilganimiz talabalarimiz masalan qaysi qiroatdan o'rganaman desalar, qaysi qiroatga ustoz qidiradigan bo'lsalar, hamma qiroatdan ustozlarimiz mana bu qiroatni o'rganaman desa falonchi ustozimizga bor, mana bu qiroatni o'rganaman desa falonchi ustozimizga bor deb ularga bir imkoniyat bo'lishligi uchun bu reja amalga oshirildi. Albatta ustozlarimiz orasida o'sha 10 ta qiroatdan ijozasi bor ustozlarimiz ham bor, lekin keng qamrovli bo'lishligi uchun hamma ustozlarimizni reja qilib mana shunday Iskandariya shahriga borib ma'hadul qiroat ustozlari bilan birgalikda ularni ijozalarini va duolarini olib kelishga muvaffaq bo'ldik. Buning uchun avvalambor Alloh taologa beadad hamdu sanolarimiz bo'lsin. Qolaversa O'zbekiston musulmonlari idorasi rahbariyati barchalariga xosatan Alloh rahmat qilsin marhum muftiy hazratimiz o'zlari bunday ishlarda, bunday xayriya ishlarda doim bosh-qosh bo'lib turar edilar. Toshkent islom instituti rahbariyati barchalariga o'z minnatdorchiligimizni, ya'ni Qur'on kafedrasi ustozlari nomidan minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Alloh taolo qilayotgan barcha xayriya ishlarida muvaffaqiyat ato aylasin, ajr mukofotini dunyoda ham oxiratda ham o'zi ko'plab nasib aylasin. Bundan tashqari Tahfizul Qur'on kafedramizni faoliyati davomida bu yilgi natijalarimiz haq hisob qiladigan bo'lsak, 182 ta talaba, ya'ni kafedramizga tegishli bo'lgan ustozlarga o'qigan 182 ta talabalar mana shu Fathul Atfol kitobi shartlari bilan Muqaddimat al-Jazariy kitobi qatl kutub qilindi. Bundan tashqari 25 ta talabamiz Qur'onni yetkazishga muvaffaq bo'ldilar. Ulardan 3-tasi bitta o'tirishda, ya'ni ertalabdan kechgacha yoddan tilovat qilishlikka muvaffaq bo'ldilar. Ular orasida 5 nafar talabamiz, ularning orasida 3 nafari qiz bola talabalarimiz ham o'sha Osim qiroatidan ijoza olishga muvaffaq bo'ldilar. Alloh taolodan bunday ilm yo'lini oson qilib talabalarimizga ham ustozlarimizga ham yanada barakot berishligini Alloh taolodan so'rab qolamiz va bu yo'lda xizmat qilayotgan, imkoniyat yaratib berib turayotgan barcha tashkilot rahbarlarimiz va ustozlarimizga Alloh taolodan ulug' ajrlarni so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.